Assalomu alaykum aziz obunachilar, hamda yurtdoshlar, hammalaringizga alangalik salom aziz obunachilar. Mana bugun biza Rustam akani Qamashida to'nima aytgan odam yo'q. Mana Rustam akani do'konini rabzorchasini qilamiz, chiroyli qilib. Bir ro'zg'orga kerakli narsa любой turdan topiladi. Mana shu qurilish materialidan boshlab shu ichiga kirib yotadigan darajada mahsulotlari bor. Mana shularni do'kon nomer 1. Rustam akani do'koni mana Qamash masjidining ro'parasida. Kelaverasizlar, men narxlari bilan tanishib chiqdim. Qarshi Optimdan ham arzon. Gap bo'lishi mumkin emas. Любой mahsulotlar topiladi. Do'kon vobshe modar, mana kelaverasizlar, mana shu yerga santexnik, elektrik mahsulotlari hammasidan mavjud. Mana shu yerga kelasizlar, qandilchalar, udar, aboy, kraska, любой turdan uni topasizlar. Rustam akamning o'zlari mana shu yerga kelaverasizlar, mana shu yerga mana kraska, lampochka. Eng arzon joy mana shu yer. Qarshi Optimdan ham arzon. Qarang, o'zimizning mahsulot qarang. Yig'ma stollar. Mana. Bunaqasi yer sharida yo'q aziz obunachilar. To'liq Rustam akamdan mana kelaverasizlar. Pastga plastiklarimiz ham bor, dekor qiladi. Tamom, hozir ularni ham ko'rsatamiz. Endi hammasidan bor, mana shu yerga kelaverasizlar. Mana bu yerga mana rotmon, shpaklyovka, narsalar, mana bu yerga taxtalar. Mana bu yerga pataloshni hamma narsasi bor. Plastik ham bor, boshqacha turlari ham bor. Mana bu yerga plintuslar bor ekan. Xullas kalom bir xonaga bor kerak bo'ladigan narsani barchasi mavjud. Mana shu yerga kelaverasizlar. Bu taxta baza xonalari, mana bu yerga любой razmerdagi taxtalar, cho'plar, shifrlar hammasi bu mana ishlayotibdi. Sanjar ham mana shu yerga mana yotibdi maza qilib. Sanjar bu yoqqa kelaverasizlar, mana shu Rustam akaning do'koniga. Bittagina laykchani bosib, arzon sifatli mahsulot olaman deganlar barchalaringizni kutib qolamiz. Videochaga bitta layk bosib tarqatib yoramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zingda yo'q, olamda yo'q, olamda bor, foydasi yo'q. Mana o'zimizga bir qadamini hammasi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha Sanjar.